Ya e assalomu alaykum youtube ahli sizlar bilan uzkor admini boburjon to'g'risini aytsam anchadan beri videorolik chiqarganim yo'q chunki videorolik chiqarishga vaqtim ham bo'lgani yo'q zavodda ishlar ko'payib qolganligi sababli vaqt topa olmadim. va nihoyat bugun videorolik olishga chiqarishga qaror qildim sababi men bugun juda yam xursandman chunki anchadan beri kutgan kunim keldi bugun men uchun sizlardan iltimos rolik uchun e, like bosib komment qoldirasiz degan umiddaman va kanalga yangi bo'lsangiz подписаться tugmachasi hamda qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang sababi holi obunachilarimiz o'ylaganimga nisbatan ancha kam va videorolik chiqarganimizda e, birinchi bo'lib sms tarzda boradi va videorolikni ko'rishingiz mumkin qani unda boshladik bugungi roligimizning asosiy sababi haqida e, yana bitta narsani aytib o'tishim kerak va men birinchi marta mikrofondan foydalanyapman mana ko'rishingiz mumkin buni bir necha kun oldin xarid har qildim endi bilmadim qanday chiqadi videoni sifati menimcha ovoz yaxshi chiqarisa chiqsa kerak ovoz ovoz качественный tarzda chiqadi deb umid qilaman <laughs> sinab ko'rganim yo'q mana endi shu videorolik davomida sinab ko'ramiz demak mavzuga qaytamiz bugungi kun men uzoq kutgan kunligimga sabab chunki men youtube bilan shartnoma qildim ya'ni partnyorski shartnomamizni ko'rib chiqib youtube bizni kanalimizni pullik kanalga aylantirdi azizlar shuning uchun hurmatli obunachilar men bugun juda judayam xursandman endi youtubega ke kirib kelishimga sabab aynan pul topish bo'lmagan boshida birinchi avvalgi o'sha şey, birinchi youtubeda registratsiya qilib youtubega kirib kelish paytlarimda shunchaki hobbi bo'lgan men qiziqqanman shu narsaga endi hozir ham aynan pul topish emas hozir ham shunchaki hobbi chunki olayotgan oyligim ishlab topayotgan oyligim o'zimga yetarli qachonlardir balkim asosiy daromad manbai bo'lib qolar bunga men aniq bon, bir narsa deyolmayman hozircha hobbi bu juda yam noqulay ekan qisir o'shaning uchun u to'g'risida men hozir biron narsa deyolmayman va uzoq vaqtdan so'ng bir adashmasam bir oy davomida youtub ko'rib chiqdi shartnomamizni o'sha qayta заявка tashladim ikki marta qayta zaявкa tashladim bir marta o'sha avtorskiy anaqa tashladi qaysidir kanaldan bitta olgan video rolik yuklagan edim o'shaning uchun жалоба qilib авторский pravа tashladi va o'shandan keyin yana qayta заявка tashladim повторный заявка o'shani ham bir oy davomida ko'rib chiqib mana shu bugun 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 sana nechchi bugun e, yigirma beshinchi aprel yigirma beshinchi aprel ikki ming yigirmanchi yil mana shu bugun um, youtube pullik kanalga uladi meni va men bundan juda yam xursand bo'ldim hali uh, bankoviy kartalarni ulaganim yo'q sababi o'sha bir oy davomida balkim boshlanishiga sentlar olib kelar balkim dollar olib kelar yuklagan videolarim siz aziz ya, obuna siz aziz obunachilarimizga bog'liq yani bu narsa chunki obunachilar qancha ko'rsa prosmotr bo'lsa o'sha minutiga qarab youtubedan oylik chiqadi ya'ni pul to'laydi men bu hanımca, bu yerdagi narsani hech narsani yashirib o'tirmayman sababi o'zim bilganimcha hammasini aytib o'taman endi kimga qanday men o'zim bilganimcha o'zim tushunganimcha nima ma'lumot belsam hammasini aytib o'taman o'ylashimcha просмотр bo'lgan har bir minutga qarab pul to'laydi layklarga поделиться ga коментарияga o'shalarga qarab pul to'laydi shunday deb tushunaman chunki aynan youtube orqali qanala... judayam jamakum... ko'p jogo... roliklarni ko'rganman to'g'risini aytsam o'sha videorolikni e, yo'q youtubeni mana shu kungacha yetib kelishiga hammasini youtubni o'zidan ma'lumotlarni islab o'sha chiqargan blogerlarimizdan o'sha misol uchun aynan kimlardan ko'rishgan bo'lishi mumkin e, misol uchun oybek e, raimberdiyevdan rustam rahmonovdan murolimdan o'shalarni video videoroliklarini ko'rib youtube haqidagi chiqargan videoroliklarini ko'rib o'shalar orqali qayerda muammoga duch kelsam o'shalarni javob topib shu kungacha yetib keldik va nihoyat monetizatsiyani yoqib партнерский programmaga ulandik ya'ni pullik kanalga aylandik hozircha bizda yangiliklar o'sha endi shaxsiy kabinetimni bir bir ko'rsatib ketaman xudo xohlasa birinchi oyligimni alohida bitta rolik qilib chiqaraman agar sizlarga qiziq bo'lsa o'shanda bankoviy kartalarni ham o'shanda ulayman hozircha shart emas chunki qiziq o'zimga ham qiziq bir oy davomida qani qancha pul to'ylar <laughs> ekan youtube <laughs> shuning uchun sizlardan so'rab qolaman videorolikni поделиться qilib layke bosib izoh qoldirishlaringizni so'rab qolaman qani unda boshladik demak monetizatsiya yongandan keyingi jarayonni ko'rsatib o'tib ketaman buning uchun творческий studiyaga kiramiz va studiyada yuklagan videolarimiz turadi ya'ni e'tibor qilsangiz e, videolarni tagida ya'ni o'sha dollar belgisi bo'lgan belgi yashil holatda yongan yashilga aylangan ushbular ushbu belgi ya'ni pul ishlashni boshladi degan belgi hisoblanadi demak e, analitikasini ham e, ko'rib o'tamiz mana bu joy doxod holi bizda nol nol bo'lib turibdi endi boshlanadi va bunisi esa auditoriya demak tepada yetmish e, to'rt foiz yetmish to'rt butun o'ndan nol foiz demak erkaklar kuzatishadi bizni kanalimizni yigirma olti butun o'ndan nol foiz ayollar kuzatishadi o'shaning mana undan keyingisi esa yoshlari demak biza yigirma yetti butun o'ndan olti ya'ni eng yuqori ko'rsatkichda işte, yigirma beshdan o'ttiz to'rt yoshgacha bo'lgan insonlar ko'rib borishar ekan hozir yana bitta yo'li bor edi davlatlar mana buni ham topdik страniца ya'ni davlat yetti butun o'ndan ikki foiz rossiya ko'radi turkiya ko'radi yetti butun o'ndan nol foiz indiya demak hindiston ko'radi olti butun o'ndan to'rt foiz va штат bilmadim amerika qo'shma shtatlarimi uch butun o'ndan to'qqiz foiz va iroq butu o'nda sakkiz yes. foiz demak ko'rishar ekan bularga yaxshi tushunmayman demak auditoriyamiz shu şu... va bizning eng ko'p ko'rilgan videomiz Poke bu ya'ni qaysi videomiz hozir ko'rsatib o'taman bu o'sha arbayt piyoz to'rt yuz ellik to'qqiz ming sakkiz yuz to'qson ikkita prosmotr bo'lgan bir yuz o'n birta коmentариiya va bir ming to'rt yuz o'n uchta layk va aybga buyurmaysizlar bir yuz qirqta dislayk ham bor videomiz mana shulardan iborat edi kelgusi safar youtube bir oy davomida qancha pul berganini ya'ni o'sha şey, youtubedan qancha bir oy davomida qancha pul ishlaganimni отдельный videorolik qilib chiqaraman